Umrimizdan yana bir yil ortda qoldi. Ushbu yilda o'zbek xalqi nafaqat yangilanishlar va o'zgarishlar bilan qarshilashdi, balki yo'qotishlarni ham boshdan kechirdi. Jumladan o'zbek adabiyoti, ilm-fani, san'ati va siyosatiga sezilarli hissa qo'shgan odamlar oramizni tark etdi. Bugun 2023-yilda vafot etgan darg'alarni xotirlaymiz. O'zbek san'ati unutmaydigan ijodkorlardan biri, O'zbekiston xalq artisti Sherali Jo'rayev 2023-yilda 77 yoshida oramizni tark etdi. Jo'rayev repertuari ko'p qirrali va rang-barang bo'lib, qo'shiqlari asosan sharq mumtoz va zamonaviy shoirlarning she'rlaridan tashkil topgan. 1991-yilda u Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi davlat mukofoti bilan taqdirlangan. 2022-yilning 12-aprelida prezident farmoniga binoan o'zining 75 yillik yubileyida El yurt hurmati ordeni bilan mukofotlangan. Mana shunday darg'alardan yana biri aktyor Murod Rajabov ham joriy yil 8-aprel kuni uzoq xastalikdan so'ng 74 yoshida vafot etdi. Shu qo'shiqni bir qilib eshitaylik. Aktyor faoliyati davomida o'zbek xalqi uchun qadrdon bo'lib qolgan, qator kinofilmlarda suratga tushgan. Jumladan Ajoyib xayolparast, To'ylar muborak, Temir xotin, Temir erkak, Kichkina tabib, Ko'zlaring mayus, Ulfatlar, Kelgindi kuyov, Xavfli burilish, Kechir, Super kelinchak, Ichkiyov, Kirakash kabi filmlar bunga misol bo'la oladi. Shuningdek, Murod Rajabov 2008-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan. O'tib borayotgan yil san'at sohasida katta yo'qotishlar yili bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Xususan taniqli raqqosa, O'zbekiston raqs san'atida o'z maktabini yaratgan O'zbekiston xalq artisti Qizlarxon Do'stmuhammedova 77 yoshida olamdan o'tdi. U Munavvar Qori Yoqubov nomidagi O'zbekiston davlat filarmoniyasida, O'zbekiston teatr studiyasida, Toshkent davlat madaniyat instituti xalq musiqasi kafedrasida, Xalqaro oltin meros xayriya jamg'armasi qoshidagi milliy mumtoz raqs dastasida faoliyat yuritgan. Yo'qotishlar ro'yxatidan o'zining ajoyib tesha tegmagan hazillari bilan o'zbek askiyachilik san'atida sezilarli iz qoldirgan Mamasiddiq Sheraev ham joy oldi. U 21 noyabr kuni 77 yoshida vafot etdi. So'z ustasi 1999-yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, 2021-yilda esa Do'stlik ordeni sohibi bo'lgan. Sheraev 2020-yildan hozirgi vaqtga qadar Marg'ilon shahar musiqali maqom teatrining oliy toifali drama artisti sifatida faoliyat yuritib kelayotgandi. Shuningdek, Otalar so'zi aqlning ko'zi telekorsatuvdagi asosiy rollarni ijro etgan taniqli aktyor, O'zbek milliy akademik drama teatrining zabardast vakili, o'zbek xalq artisti Tolib Karimov ham 19-iyul kuni 83 yoshida vafot etdi. U 1987-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlangan. Qutlug'xon spektaklida Tantiboyvachcha rolini ijro etgani uchun 1989-yilda Hamza nomidagi davlat mukofotiga sazovor bo'lgan. Aktyor 1997-yilda Mehnat Shuhrat ordeni bilan taqdirlangan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yana bir artist Abduxoliq Mamarasulov ham 21-oktyabr kuni 74 yoshida oramizni tark etdi. U 1970-yildan boshlab Muqimiy nomidagi O'zbek davlat musiqali drama teatrida hamda Mushtum jurnalida faoliyat yuritgan. U televizion miniatyuralar teatridagi rollari bilan xalqqa tanilgan edi. Teatr san'atidagi judoliklar shu bilan yakunlangan yo'q. O'zbek kino va teatr san'atida o'z o'rniga ega aktyor va rejissyor Bakirovlar sulolasi vakili Abror Bakirov ham 2023-yil 58 yoshida olamdan o'tdi. U 1965-yil 26-oktyabr kuni Farg'ona viloyatida tug'ilgan. U Afyun girdobi, Qandahorda toblanganlar, Bir qadam o'ngga, bir qadam chapga, Oltin devor, Ivanov va Rabinovich kabi filmlarda ishtirok etgan. O'zbek kino san'atidagi og'ir judoliklardan yana biri serqirra ijodkor, o'zbek animatsiya hamda dublyaj san'atida beqiyos hissa qo'shgan aktrisa, rejissyor Svetlana Murodxo'jayeva 81 yoshda vafot etgan. U 50dan ortiq animatsion filmlarga hamda bolalar uchun suratga olingan kartinalarga ovoz bergan. Animator rejissyor sifatida Botirovning baxti, Toshbaqacha, Sehrli kiyik, Deyarli o'ylab topilgan voqea kabi bir qancha animatsion filmlarni suratga olgan. Navbatdagi san'at vakili O'zbekiston xalq artisti balerina Guli Hamroyeva. U joriy yil 76 yoshda vafot etdi. Hamroyeva O'zbekiston xalq artisti Razzoq Hamroyevning qizi edi. U 1966-yil Toshkent xoreografiya bilim yurtida tahsil olgan. Uning Bog'chasaroy fontani, Don Kixot, Emeralda, Dilorom,
Amulet Lüvvi, Spartak ve başka ko'plab spektakllardagi yetakchi partiyalari milliy balet xazinasidan o'rin egallagan. O'zbek kino san'ati ham yo'qotishlardan xoli bo'lmadi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi kinorejissyor Xayrulla Jo'rayev 78 yoshida vafot etdi. U fuqaro, barcha fazilatlar senda mujassam. Afg'oniston 85-yil kuzi. 2 million tanish chehra kabi to'la metrajli hamda Ahmadovlar oilasi, Abdumannan Umarov, Abdulla Qodiriy, Hamid Olimjon kabi qisqa metrajli filmlari bilan o'zbek xalqiga tanish hisoblanadi. She'riyat san'atining alohida ajralib turuvchi turidir. Balki shu sababdan ham ijodkorlar orasida shoirlar o'lmaydi degan ibora yuradi. O'tib borayotgan yilda o'zi oramizni tark etgan bo'lsa-da, ruhan hali ham barhayot bo'lgan shoirlar, shoiralar bor. Ulardan biri O'zbekiston xalq shoiri Oydin Hojiyevadir. U 81 yoshida olamdan o'tdi. Shoira 20dan ortiq she'riy to'plamlarining muallifidir. U 1992-yilda O'zbekiston xalq shoiri faxriy unvonini, 1975-yilda esa Yoshlar ittifoqi mukofotini qo'lga kiritgan. 1999-yilda esa O'zbekiston xalq ta'limi a'lochisi, el-yurt hurmat ordeni bilan taqdirlangan. Oshiq Erkin taxallusi bilan ijod qilgan taniqli soha vakili Erkin Madrahimov ham 86 yoshda vafot etdi. U Qoraqalpog'iston xalq shoiri unvoniga ega edi. 1986-2010 yillar davomida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi Xorazm viloyati bo'limi mas'ul kotibi vazifasida xizmat qilgan. Shoirning 30ga yaqin badiiy va publitsistik kitoblari nashr etilgan. 29 oktyabr kuni esa O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq shoiri Jinbey Izbosqanov 74 yoshda vafot etdi. U 1990-95 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasi matbuot qo'mitasida boshliq o'rinbosari bo'lib ishlagan. Qoraqalpog'iston gazetasida bosh muharrir lavozimlarida faoliyat yuritgan. Shoir bir qancha klassik asarlarni qoraqalpoq tilidan tarjima qilgan. 2005-yilda Qoraqalpog'iston xalq shoiri faxriy unvoniga sazovor bo'lgan. Berdaq nomidagi davlat mukofoti sovrindori. Shuningdek, o'zbek adabiyotining yorqin vakili, yozuvchi Luqmon Borxon 25-iyul kuni 58 yoshida olamdan o'tdi. Uning dastlabki hikoyasi Begimqul katta 1987-yilda nashr qilingan. Shundan so'ng yozuvchining Yalangoyoq, Sirli muallim, Xizr ko'rgan yigit singari hikoya va qissalar to'plamlari bosmadan chiqqan. 2005-yilda yozuvchi Jaziramadagi odamlar romanini chop ettirdi. Luqmon Borxon O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, Shuhrat medali sohibi bo'lgan. Navbat o'zbek jurnalistikasiga. Albatta, o'zbek madaniyati haqida so'z borganda suxandon va jurnalistlarni yodga olmaslikning iloji yo'q. 2023-yilda bizni tark etgan soha vakili suxandon O'tkir Siddiqov edi. U 78 yoshda vafot etdi. O'tkir Siddiqov faoliyati davomida 250 martadan ortiq turli shahar va mamlakatlardagi gastrol safarlarda boshlovchilik qilib, 8 mingga yaqin tadbirlarda ishtirok etgan. U 1996-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini, 2017-yilda esa Shuhrat medalini qo'lga kiritgan. Navbatdagi jurnalist O'zbekiston yozuvchilari uyushmasi a'zosi Murod Xidir 17 aprel kuni 84 yoshda vafot etdi. U O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist unvoniga ega edi. U qirg'oqlar, Amu sohillari bo'ylab, Ko'zacha va Butacha, Toshko'l, Kiyikcha va Bo'ynoq, Harf o'yini kabi kitoblar muallifi sanaladi. 1-iyul kuni esa o'zbekistonlik taniqli sport jurnalist Mavlon Shukurzoda vafot etdi. U Paxtakor futbol klubining faoliyatini keng ommaga yoritishda o'zining katta hissasini qo'shgan. Jurnalist Paxtakor 79 filmining suratga olinishida konsultant sifatida ish olib borgan. Ma'lum bo'lishicha, marhum jurnalist joriy yilning 3-iyul sanasida o'tkazilishi rejalashtirilgan Axbor Imomxo'jayev xotira turnirida ishtirok etishi kerak edi. Ammo tadbirga qatnashish unga nasib qilmadi. O'zbek ilm-fan taraqqiyotiga hissa qo'shgan atoqli olim, O'zbekiston Fanlar Akademiyasi akademigi Naim Karimovni ushbu ro'yxatda eslab o'tmaslikning iloji yo'q. U ham shu yilning 17 sentyabr kuni 91 yoshida vafot etdi. Ilm-fan sohasidagi ko'p yillik samarali xizmatlari uchun Naim Karimov 2017-yilda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining haqiqiy a'zosi etib saylangan. U O'zbekiston Respublikasi fan arbobi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi faxriy unvonlari, el-yurt hurmati ordeni hamda O'zbekiston Respublikasi davlat mukofotlariga sazovor bo'lgan. Aytib o'tish joizki, yana ko'plab san'at, madaniyat va ilm-fan fidoilariga 2024-yilni qarshilash nasib etmadi, ammo ularning qoldirgan merosi hali uzoq yillar soha rivoji uchun xizmat qilishi shubhasiz.